Assalomu alaykum. Ispaniyaning Barselona shahrida bo'lib o'tgan World Mobile Congress 2024 tadbirida Uztelecom delegatsiyasi 2023-yilning 3-chi va 4-chi choragi bo'yicha Ookla xalqaro kompaniyasining bir emas, ikkita eng tezkor mobil tarmoq va eng yaxshi mobil gaming tajribasi nominatsiyasi bilan taqdirlandi. Bu o'z navbatida Uztelecom aksiyadorlik kompaniyasining yutug'i bo'lishi bilan barobarida o'tgan davr mobaynida amalga oshirilgan faoliyatlarning samarasidir. Jumladan 2023-yil davomida kompaniya tomonidan aholini sifatli telekommunikatsiya xizmatlari bilan ta'minlash maqsadida respublika bo'ylab 66 ming kilometrdan ziyod optik tolali aloqa liniyalari qurilib, ularning umumiy uzunligi 233 ming kilometrga yetkazildi. Bu orqali mamlakatimizda yuqori tezlikdagi internet tarmog'i qamrovi ijtimoiy obyektlarda 100%, aholi punktlarida esa 92% ga yetkazildi. Amalga oshirilgan ishlar natijasida respublikamizning eng chekka hududlarida ham zamonaviy telekommunikatsiya xizmatlaridan foydalanish imkoniyati yaratildi. Bundan tashqari, 2023-yilda Uztelecom mobil aloqa tarmog'ini rivojlantirish va sifat darajasini oshirish maqsadida 6000dan ziyod tayanch stansiyalar o'rnatdi va modernizatsiya qildi. Tayanch stansiyalarni modernizatsiya qilish abonentlarga yuqori tezlikdagi LTE tarmoqlaridan foydalanish imkoniyatini berdi va qo'shimcha qulayliklar yaratdi. Va eng muhimi, ushbu loyihaga muvofiq yangi tayanch stansiyalar o'rnatish Toshkent va Samarqandda tezkor 5G mobil aloqasi bilan qamrab olish imkonini berdi va bu hali boshlanishi. Uztelecom texnik jamoasi viloyat va shahar markazlari bo'ylab 5G tarmog'ini qamrovini kengaytirish bo'yicha ishlarni faol davom ettirmoqda. Kompaniya MyUztelecom ilovasini ilg'or funksiyalarga kiritdi. Endilikda ilova yordamida bank kartalari o'rtasida komissiyasiz pul o'tkazish, to'lovlarni amalga oshirish va cashback olish imkoniyati yaratildi. Shuningdek, 2023-yil Telecom TV OTT platformasi muvaffaqiyatli taqdim etildi. Bu esa abonentlar uchun yangi interaktiv televideniya imkoniyatlarini yaratdi. Bundan tashqari, kompaniya foydalanuvchilarga qulaylik yaratish maqsadida mashhur PUBG Mobile o'yinlarini va boshqa onlayn o'yinlarni mahalliylashtirish uchun serverlarni birinchi bor O'zbekiston bo'yicha mahalliylashtirdi. Kompaniya startap loyihalarini qo'llab-quvvatlash maqsadida Uztelecom Pitch Day tanlovini o'tkazdi. Bu orqali startaperlar uchun loyihalarni namoyish etish barobarida ularni rivojlantirish uchun grantlarni ajratdi. Uztelecom 2023-yilda kibersport va konvergent tariflar va yangi xizmatlarni joriy etdi. Endilikda abonentlar bir nechta xizmatlar: telefoniya, internet, televideniya, simli internet, jismoniy va yuridik shaxslar uchun video kuzatuv, mobil aloqani ulash va ularni bitta shaxsiy hisob orqali boshqarish imkonini yaratdi. Qilingan ishlar 2023-yilning o'zida ham munosib e'tirof etildi. Xususan, 5G ta'minoti sohasida erishilgan natijalar bo'yicha nufuzli Lead Awards mukofoti hamda Speed Test Awards talqini bo'yicha 2023-yilning 1-2 choragida Ookla kompaniyasining eng tezkor mobil tarmoq mukofotlariga erishdi. Uztelecom O'zbekiston Marketing Assotsiatsiyasining marketing samaradorligi reytingi bo'yicha mobil operatorlar va internet provayderlar segmentlari bo'yicha 1-o'rinni egallagan. Shu bilan birga Germaniyaning Berlin shahrida bo'lib o'tgan GCCM Europe 2023 marosimida Uztelecom 2023-yil MDH mamlakatlarining mintaqaviy operatori deb topilgan. Uztelecom aksiyadorlik kompaniyasi mamlakatimiz aholisi uchun eng munosib xizmatlarni taklif etish davom etmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat.